Muxlislar talabiga binoan yulduzli yollarda yangi mehmon. U siz bilgandek faqat xonanda emas. Uning ochilmagan qirralari hali ko'p. O'sha savollar bo'lsa, yanada ko'proq ijod qilib, yanada tez-tez ijod qilib muxlislarimizga yangi. Unga muxlislarining ham savollari bor. Iloji boricha qo'limdan kelgancha harakat qilaman va shu savolni beraverishini xohlayman. Biroq u o'zini yulduz emasman ku deb hisoblaydi. Sevimli telekanalingizda siz kutgan xonanda bilan kutilmagan suhbat. Etva telekanalda Boburbek Arafboyev bilan tez kunda yulduz yollarda. Ko'rishguncha.